bugungi dasturimizda. Osiyolik amerikaliklar ulkan kuch. Bu yilgi saylovda ular kimga ovoz beradi? Yashil energiyaga asoslangan kemalar. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Bugun biz Chinatown'damiz. Washingtonning Xitoylar mahallasi, uzun tarixga ega hudud bu. Osiyolik amerikaliklar o'zi chuqur o'tmishga ega bu mamlakatda va ularning, ya'ni mana shu muhojirlarning bugungacha yetib kelgan va ko'paygan avlodlari iqtisodiy hayotga, siyosatga buyuk hissa qo'shib keladi. Saylov yaqinlashar ekan, tabiiy savol, xo'sh, osiyolik amerikalik saylovchilar kim tarafda? Pew tadqiqot markazi ma'lumotiga ko'ra, hozir AQShda asli osiyolik saylovchilar soni Biden va Trump 4 yil avval to'qnashgan paytga qaraganda 2 milliontaga oshgan. Bu o'sish ularni saylovda, ayniqsa nomzodlar imkoniyati teng ko'riladigan Arizona, Georgia va Nevada kabi shtatlarda muhim kuchga aylantirdi, deydi huquq faoli Kristin Chen. Saylov kampaniyalari kichik farq bo'yicha ustunlikni qo'lga kiritish uchun qo'shimcha ovozlarni qidirayotgan paytda osiyolik amerikaliklar guruhiga e'tibor qaratishlari kerak bo'ladi. 2020 yilda saylovchilarimizning 21%dan ortig'i birinchi marta ovoz berdi, deydi u. Osiyolik amerikalik saylovchilar prezidentdan nimani kutadi? Amerika ovozi ulardan shu savolni so'radi. To me, I'm looking for a good energy. Men uchun prezidentning yaxshi fikrlashi, to'g'ri qaror qabul qilishi va ishlarini atrofidagilarga tashlab qo'ymasligi muhim, deydi saylovchilardan biri. To me, it doesn't matter with the age as long as they could do the work. Men uchun yoshning ahamiyati yo'q. Ular ishini qila olsa, barcha fuqarolarga yaxshi ish va imkoniyat topishga yordam bersa va bizni urushdan himoya qilsa kifoya. Menimcha hamma uchun asosiysi shu, deydi yana bir fuqaro. I like to see more younger people. Men hokimiyatda ko'proq yoshlarni ko'rishni istardim, chunki ularda vaqt bor, ayniqsa ko'proq kuchi bor. Keksalarda ham bor, lekin yangi avlodning vaqti keldi, deydi Sofiya ismli amerikalik. I really think that everyone on the presidential ticket. Bugun prezidentlik chiptasida yangi avlod vakillari bo'lishi kerak, deydi yana bir saylovchi. AP so'roviga ko'ra, osiyoliklar Tinch okeani orollari va mahalliy Gavayidagi saylovchilarni asosan iqtisodiy va tashqi siyosat bilan bog'liq muammolar qiziqtiradi. 30% uchun inflyatsiya va immigratsiya eng muhim masala deb topilgan. I think it's more the immigration. Menimcha immigratsiya muhimroq, chunki osiyoliklar jamoasidan Kambodjaga deportatsiya qilinganlar ko'p. Shuning uchun men immigratsiya haqida ko'proq ma'lumot olishni istayman. Bu masalada qanday yordam bera olamiz, deydi asl osiyolik saylovchi. Healthcare, immigration very important for me. Sog'liqni saqlash, immigratsiya men uchun juda muhim. Ovoz berish huquqi va saylovlarga hech kimning aralashmasligi ham, deydi yana bir saylovchi. The three issues important to me include. Men uchun 3 masala bor. Immigratsiya, iqtisodiyot hamda Ukraina va Isroildagi urushlar. Yaqin Sharqda mojaro kuchayishi mumkin, deydi yana bir amerikalik. 2 yil avval Pensilvaniya shtatida o'tkazilgan oraliq saylovlarda osiyolik amerikalik saylovchilar muhim rol o'ynagan. Noyabr oyida bo'ladigan saylovda esa ular yanada muhim kuchga aylanishi kutilyapti. Scott Stearns, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Chinatown, Xitoylar mahallasi. Dunyoning u taraflaridan kelganlar bu jamiyatda talay deya hikoya qilyapmiz. Lekin u tarafi deyilganda butun Osiyo tushuniladi va Osiyoda nima ko'p mamlakatlar. Bu davlatlardan kelib Amerikaga o'rnashganlar, ularning bu yerda katta bo'lgan farzandlari jami bugun bu mamlakatda millionlab saylovchilarga aylangan.
va ayni paytda Oq uyga intilayotgan amaldagi prezident demokrat Jo Bayden va sobiq prezident respublikachi Donald Tramp ularning ko'nglini qanday olamoqda? Washingtonda asoslangan Pew tadqiqot markaziga ko'ra, osiyolik amerikaliklar AQShda eng tez ko'payayotgan saylovchilar guruhiga kiradi. Biroq hammasi ham bir xil ovoz bermaydi. Kristin Chen Osiyo va Tinch okeani orollaridan chiqqan amerikalik saylovchilar guruhini boshqaradi. So, typically Odatda hind va yaponiyalik amerikaliklar ko'p jihatdan demokratlarga ovoz beradi. Vietnamlik amerikaliklar esa asosan respublikachilarga. Xitoylik amerikaliklar bir paytlar demokrat edi, ammo so'nggi yillarda aksariyati o'zini mustaqil saylovchi deb biladi. Siyosiy partiyalar va kompaniyalarda saylovchilarning bu toifasi bilan ish yetarlicha yo'lga qo'yilmaganini bilsa bo'ladi, deydi Chen. Michelle Steele Janubiy Koreyada tug'ilgan, Yaponiyada voyaga yetgan. U Kongress vakillar palatasiga Kaliforniya shtatidan saylangan respublikachi. Uning rasmiy veb-sahifasi Vietnam tilida ham olib boriladi. Chunki u ishlovchi Orange grafligida eng ko'p sonli vietnamlik amerikaliklar yashaydi. You just go out there each Har bir jamoa bilan turlicha ishlash kerak. Vietnamlik amerikaliklar bilan uchrashuv uchun 5 ta milliy kiyim bor menda. Filippinliklar jamoasi bilan ularning milliy kiyimida ko'rishaman. Shunda ular sizni o'ziniki deb qabul qiladi, deydi qonunchi ayol. One of them. Steele 2 yil oldingi saylov kampaniyasi paytida tarafdorlari bilan 190 mingdan ortiq xonadon eshigini qoqqanini aytadi. Osiyolik amerikaliklar bilan tashviqot mana shunday olib boriladi. Saylov okrugimizda 7 tilda gaplashadigan odamlar yashaydi, ammo hammasi bir narsani gapiradi, deydi noiba. Uyma-uy yurib tashviqot qilish osiyolik saylovchilar uchun muhimdir. Kristin Chenning aytishicha, 2020 yil saylovida ularning 70%dan ortig'i pochta orqali va erta ovoz bergan. It's because when you have a mail-in ballot, pochta orqali ovoz berishdan oldin uydagi oshxonangizda do'stlaringiz, yaqinlaringiz bilan mavzularni, nomzodlarni muhokama qilasiz. Kerak bo'lsa, tarjima bilan yordam berishadi. Bosimsiz kimga ovoz berishingizni hal qilasiz, deydi mutaxassis. Nyu-Yorkdan Kongressga saylangan Grace Meng ismli demokrat respublikachilarning osiyolik amerikaliklar bilan jiddiy ish olib borishayotganini xavotir bilan tilga oladi. Respublikachilar partiyasi ularning nomzodlari ancha faollashgan, ko'p tilda tashviqot olib borishyapti. Biz demokratik partiya rahbarlari va nomzodlarini faol bo'lishga chaqiramiz. Biz ham tashviqotni kuchaytirsak, odamlar qaysi partiya haqiqatan ularning qadriyatlarini himoya qilishini bilib oladi, deydi demokrat vakil. Nyu-Yorkning Queens rayonidagi jamoa markazining vakili Sandra Choi muhojirlar bilan ishlashini aytadi. We work on it year after year. Har yili Osiyodan chiqqan muhojirlar, ishchilar sinfidan chiqqan muhojirlar bilan ishlab siyosiy kuch to'playapmiz. 2024 yil saylovi juda muhim bo'ladi. Jamoalarimizni safarbar qilish bu yili barchamiz uchun kattaroq kelajak qurishda ularning kuchini tushunish vaqti keldi, deydi Choi. Pew tadqiqot markazi noyabr oyigacha 15 million osiyolik amerikalik ovoz berish huquqiga ega bo'lishini taxmin qiladi. Shularning yarmi 5 ta shtatda yashaydi: Kaliforniya, Nyu-York, Nyu-Jersi, Texas va Gavayida. Scott Sterns, Odil Rozaliyev, Amerika ovozi uchun. Qo'shma Shtatlar bo'ylab qay shaharga bormang, Washingtondan tortib Tinch okeani bo'yidagi megapolislargacha yashil vositalarga ko'zingiz tushadi.
skuterlar, avtomobillar, metro, avtobuslar va bilasizmi, bugunga kelib yana nima paydo bo'ldi? Yashil energiyada yuradigan kemalar va ular ham o'ziga xos ixtiro. Energy Observer deb nomlangan tadqiqot kemasi dunyoda o'z-o'zini energiya bilan ta'minlaydigan, atmosferaga zaharli gaz chiqarmaydigan ilk kema. Ekipaj xodimlari uglerod chiqindisi minimallashtirilgan yangi texnologiyalarni sinovdan o'tkazadi. Kema kapitani Jon Baptist Sanchez o'z tajribasi bilan o'rtoqlashdi. For me, you know, when you are paromda, kruiz laynerida va ekologik xavfsiz kemada suzish bir-biridan keskin farq qiladi. Bu kemadan noxush hid ajralmaydi. Shovqini ham yo'q. Tabiatga ziyon yetkazmasdan harakatlanish naqadar yaxshi, deydi u. Kema so'nggi 7 yil ichida dunyo bo'ylab 65 ming dengiz miliga teng masofani bir tomchi ham dizel yoki yonilg'i ishlatmasdan kezib chiqdi. Kema borti 200 kvadrat metrga teng quyosh panellari bilan qoplangan. Shamol va suvdan ham quvvat oladi. So here we are in front of one of our biz kemaning ikki qanoti oldidamiz. Bu yelkanlar avtomatlashtirilgan. Ularga arqon tortilmaydi. Yelkanlar cheksiz 360 daraja aylanishi mumkin, deydi ekipaj vakili. Kema quyoshsiz kunlarda vodoroddan quvvat olib, faoliyatini uzluksiz davom ettirgan davrlar ham bo'ladi. It's like a generator, but bu yoki generatorda dizel o'rniga vodoroddan foydalaniladi. Vodorod havodan kislorodni so'rib oladi. Keyin elektrolist teskari operatsiyasi yuz beradi. Vodorod va kislorodan elektr quvvati, sovuq suv, issiq suv va issiqlik hosil bo'ladi. Batareyalarimiz ana shu elektrdan quvvat oladi, deya izohlaydi ekipaj a'zosi. Kema o'z missiyasi bilan Norvegiyaning Spitsbergen orollaridan tropik Gavayiga qadar qariyb 50 ta joyda to'xtadi. Nyu-Yorkga yetganida Birlashgan Millatlar Tashkiloti Yer kuni munosabati bilan ekipajga planeta himoyasiga qo'shgan hissasi uchun maxsus sertifikat taqdim etdi. Our first mission, yeah, is complete. Sinovlar va isbotlar ortidan ilk missiyamiz muvaffaqiyat bilan tugadi. Biroq ogohlikka undash so'ngsiz jarayon. Ishimiz davom etadi. Minimal uglerod chiqaradigan yuk kemalarini yaratish ustida ish boshlaymiz, deydi olima. Kemaning keyingi to'xtash maskani Boston bo'ladi. Parij Olimpiadasidan so'ng yangi loyihaga o'tish oldidan ekipaj ta'tilga chiqadi. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Bilasiz, kundalik yangiliklar va ular tahlili saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda. Xalqaro hayot degan kundalik rukunimiz bor. Qolaversa, biz siz uchun har kuni maxsus lavhalar, maqolalar va materiallar tayyorlab boramiz. Albatta, kuzating. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi Vashingtonning Xitoylar mahallasidan. Amerikada universitetni tamomlayotgan o'zbekistonliklar. Talabalar shaharchasini ular bilan aylanamiz. Pensilvaniya shtatidan hikoyalarimiz. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Ko'rib turganingizdek, bugun biz Vashingtonning Chinatown mahallasidamiz. Osiyolik amerikaliklar uchun muhim bir nuqta va tomosha qilayotganingizdek, osiyolik amerikaliklar, ayniqsa osiyolik amerikalik saylovchilar bu jamiyatda muhim rol o'ynab keladi. Va bilasizmi, oxirgi yillarda yana kimlar ko'paydi Qo'shma Shtatlarda? O'zbekistonlik yoshlar, xususan o'qishga kelganlar. Ayni damda Pensilvaniya shtatining birgina universitetidan, Penn davlat universitetidan bir fakultetni qariyb 50 o'zbekistonlik bitirmoqda va biz yaqinda u yerda bo'ldik. Mana shu yoshlar bilan tanishdik, gaplashdik, yaqindan O'zbekistondagi sharoitni, Amerikadagi imkoniyatlarni qiyosladik, tahlil qildik. Marhamat, tomosha qiling. Endi Doniyor, faqat yomg'ir yog'ar ekanda bu shaharda. Kelganimizdan beri tingani yo'q. Ha, tabiati nisbatan tog'larga yaqin bo'lgani uchun bu yerda yomg'irlik ob-havo, lekin yaxshi tarafi ob-havosi juda ham toza.
Biz hozir Pensilvaniya davlat universiteti kampusidamiz. Vashingtondan bir 3,5 soatcha shimoliy g'arbda va Netanyahu tog'lari bag'rida joylashgan mana shu shaharni aylanib yuribmiz. Shahar State College deb ataladi. Va State College demak, Pensilvaniya davlat universitetining yuragi. Va bu eng qadimiy binolar, shundaymi? Ha, bu yer asosiy binolar, rektorat ham shu yerda joylashgan. Ko'p talabalarimiz fakultet bu yerda asosan matematika va aniq fanlar shu yerda o'qitiladi. Law fakultet ozgina uzoqroqda, zamonaviy bino qurilgan. Bu yerda zamonaviy binoimiz bor, bu yer arxitektura bo'yicha. Bu taraf demak. Ha, bu tarafda. Endi 1855-yilda ochilgan universitet o'zi, Amerikaning qadimgi oliy ta'lim maskanlaridan. Endi alohida hali sizning fakultetingizga ham boramiz. Bu yerda demak bitiruv marosimlari boshlandi. Har bir fakultetniki alohida bo'ladi. May oyini boshidan boshlandi imtihonlarimiz tugash arafasida. Har bitta fakultetniki hafta oxirida shanba yakshanba kunlari. Sekin-sekin bitirishyapti. Ha, universitetda turli binolarda o'zlarini graduation tadbirlarini o'tkazib bitirishyapti. 90 mingga yaqin talabasi bor bu universitetning. 20 mingi ulardan xorijlik talabalar va ulardan 50 nafari kamida sizning fakultetingizda o'zbekistonlik. O'zbekistonlik. Qoyil lekin. Xuddi shunday bu hali universitet tarixida bunaqasi bo'lmagan. 200 ga yaqin talabalarda 3dan 1 qismi, ya'ni 50 nafar magistratura bosqichi huquq yo'nalishida o'zbek talabalari, o'zbek talabalari kecha ham o'zingiz ko'rdingiz. Professorlarda ham, universitet rahbariyatida ham menimcha yaxshi taassurot qoldiribsiz. Ijobiy taassurot qoldiribsiz. Tirishqoq, mehnatkash, intiluvchan deyishdi o'zbekistonlik talabalarni. Rosa maqtashdi. Ularda nima deydi? Yaxshi taassurot qoldira olganimizdan xursandmiz. Sababi keyingi yillarda boshqa talabalarga ham o'zbek talabalari. To'g'ri, aytdiki, kelasi yil uchun, ya'ni 2024-25-yil o'quv yili uchun ham O'zbekistondan yana qariyb 50 talaba kutayapmiz va ularning ham aksariyatiga biz o'zimiz homiylik qilyapmiz deyshtdi. Hozirgi o'qiyotgan talabalar ham deyarli aksariyati shu universitetning o'zidan stipendiya olganlar va orada sizga o'xshagan El-yurt umidi fondi orqali kelganlar ham bor. Ya'ni mana shu hamkorlik davom etayotgani haqida eshitdik. Hozir biz mana demak State College shaharchasini aylanyapmiz. Universitet bilan shaharcha qorishib ketgan, universitet binolari bilan shaharcha binolari, to'g'rimi? Xuddi shunday. Bu State College asosan talabalar shahri. Bu yerda asosiy ko'cha bu Downtown, bu yerda barcha magazin, o'zingiz uchun kerakli bo'lgan narsalarni shu yerdan topishingiz mumkin. Narga ko'cha orqali faqat universitet hayoti boshlanadi. U yerda faqat o'quv binolari, administrativ binolarni ko'rishingiz mumkin. Asosiy ko'ngilochar, market, magazin, klublar hammasi shu joyda joylashgan. Endi Amerikaning boshqa universitet shaharlariga o'xshab, bu yerda ham kamida 40-50 ming odam yashaydi. Lekin universitet kattaligi uchun qo'shni shaharlarda ham universitet bilan bog'liq, demak, uy joylar bor, to'g'rimi? Albatta. Biz hozir mana siz yashaydigan mahallani ko'rdik. Uni tomoshabinlarga alohida ko'rsatamiz. O'sha ketma-ket lavhalarimizda, turkum materiallarimizda qanchalik qimmat bu yer? Tirikchilik umuman olganda stipendiya yetdimi? Albatta, bu yer markaziy shaharlardan ozgina uzoqroq bo'lgani uchun narxlari ancha pastroq. Menimcha o'qish uchun eng yaxshi sharoit yaratilgan bu yerda. Biz El-yurt umidi tomonidan har oylik xarajatlarimiz hisoblab turib to'lab berilgan va bu yetarli bu shaharda yashash, ijara xarajatlarini to'lash, undan tashqari oziq-ovqat bilan ta'minlash uchun bemalol yetadi. Nisbatan Kaliforniya, markaziy shaharlar, Nyu-York yoki bo'lmasa Vashingtonga qaraganda bu yerda narxlari ancha arzon, arzon. Mana o'qish 1 yillik sizning fakultetingizda qanchaga tushadi? Bizda umumiy tuition fee, ya'ni kontrakt shartnomamiz ta'lim uchun faqat $58,000 belgilangan 1 yil uchun. Lekin Penn State University
xalqaro talabalarga, asosan o'zbek talabalarga yuqori scholarshiplar bergan. Men o'zimga ham 38 ming dollar miqdorida 75%lik stipendiya berishgan. Undan qolgan qismini Elyurt Umid jamg'armasi to'lab beradi. O'zbekiston qoplayapti u tarafini. Albatta. Demak, o'qish uchun 58 ming va bu yashash uchun bu yerdagi turar joy, oziq-ovqat va boshqa xarajatlarni qoplamaydi, to'g'rimi? Yo'q. Uni alohida hisoblanadi. U qanchaga tushdi mana 1 yilga masalan? Mana hozir o'qishni tugatyapsiz. Bizda hujjatimizda o'rtacha 1 yilga 86 ming dollar hisoblab berilgan. Hammasi. Hammasi sug'urtadan tortib yashash xarajatlarimiz, oziq-ovqat mahsulotlarimizga ketadigan normal ovqatlanish uchun. Demak, 86 ming bo'lsa 58 mingdan qolgani, demak, sizning bu yerdagi o'sha oshovqat kvartira, ijara xarajatlarimiz, deylik, boshqa xarajatlarni qoplayapti. Tushunarli. Endi ijara uchun qancha to'layapsiz oyiga? Ijara uchun bizda 605 dollardan oylik har bir talaba uchun ijara. Lekin bir o'zingiz emasiz, bir kvartirada bo'lishasiz, to'g'rimi? Albatta, biz kvartirada 4 ta sherigimiz bor. Elyurt Umiddan keyin ham 3 ta sherigimiz birgalikda turamiz. O'zaro hamkorlikda, o'zaro fikr almashuvda. Demak, shunday kvartiralarda turar ekansiz, hozir ko'rdik. Ha, shu. Bu atrofdagi asosiy binolar, talabalar turargohi. Doniyor, hamma universitetlarda Amerikada qurilish, bilasizmi? Boshqa kampuslarda ham shuni ko'ramiz. Qurilish, qurilish, qurilish. Ya'ni bu yerda talabalar ko'pligi uchun qurishyaptimi? Ya'ni qanchalik xabardorsiz kampusdagi vaziyatdan? Qurilishlar nima uchun? Har yili Amerika universitetlariga qiziqish nisbatan yana ham o'sib boryapti. Talabalar salmog'i ham ko'payapti. Masalan, biz o'tgan yili o'zbek talabalari 20 taga bormagan, 15 ta 20 ta atrofida bo'lgan. Bu yil 50 ta talaba keldi. Bu yil o'zida, hozir o'zida 170 ta bolaga acceptance letter, ya'ni qabul qilinganlik bo'yicha hujjat berishgan. Bu degani o'zbek talabalari, keyingi yil keladigan o'zbek talabalari bundan ham ko'p bo'lishi mumkin. Nafaqat o'zbek talabalari, boshqa davlat talabalari ham yuqori top universitet bo'lgani uchun, atmosfera, o'qish uchun barcha sharoitlar mavjud bo'lganligi uchun Penn State universitetiga qiziqish juda ham katta deb hisoblayman. Endi mana bir oycha vaqtingiz qolibdi-da, bu kampusda, bu universitetda yurak allaqachon tekib ketganmi? Albatta, juda ham sog'insam kerak bu shaharni. Bu shahar talabalar shaharchasi, juda ham asosiy qismini talabalar tashkil etadi. Har bir joyda shunaqa muhit ko'rishingiz mumkin. Talabalar uchun sharoit yaratilgan. Hattoki tabiat qo'ynida kitob o'qishingiz mumkin. Bu imtihon paytida tabiiy jarayon, talabalarda tayyorgarlik ko'rishi, professor bilan o'quvchi o'rtasida deyarli chegara yo'q. Bemalol istalgan paytda professorlar ruxsati bilan, ya'ni ularni vaqtini bilgan holda uchrashuvlar tashkil qilishimiz mumkin. Nafaqat bilimni, balki shaxsiy hayotda bo'layotgan muammolarda adaptatsiya, ya'ni moslashish jarayoni qiyin kechayotgan bo'lsa, ular bo'yicha ham yordam berishadi. Kimdir agar til bo'yicha muammolar bo'ladigan bo'lsa, universitetda ingliz tili bo'yicha, legal english bo'yicha alohida o'zimizda teacherlarimiz bor, ular bizga yordam berishadi. Legal writing, legal vocabulary bo'yicha bizga alohida kurslar o'tib, moslashish jarayonini tezlashtirishadi. Bu o'qishimiz sifatiga ham katta ta'sir qiladi deb o'ylayman. Ajoyib. Biz kampusni aylanib yuribmiz. Qarab ko'zlarim to'ymayapti. Quyosh mana hozir sal chiqqandek, Doniyorbek. Ha, o'zi sovuqroq chiqqan. Va bu endi tog' bag'rida bo'lgani uchun aytganimizdek, yana ham chiroyli ko'rinadi kampus. Yashillik ichida, o'rmonlar, adirlar orasida. Endi
hozir talabalar ham kampusda, chunki o'qish bitayapti. Aytganingizdek, ko'plar allaqachon ketgan, ko'plar imtihon bilan ovora. Amerikalik talabalar haqida nima deysiz, tengdoshlaringiz haqida? Bu yerda amerikalik talabalar ham juda ko'p va top 100 talik universitetga kirganligi uchun Amerikani o'zini talabalar ham bu yerga kirishga juda qiziqishadi. Bu yerga kirish talablari juda yuqori. Huquq maktabiga LSAT topshirish kerak. LSATni ham yuqori darajasini olganlar qabul qilinadi. Asosan bakalavr bosqichida LSAT talab qilinadi. Xalqaro talabalar uchun bunday talab yo'q, lekin til bo'yicha talablari juda yuqori. Ijtimoiy faolligi o'qishga kirishda admission jarayonida, ya'ni qabul qilish jarayonida xalqaro talabalarda ijtimoiy faolligi hisobga olinadi. Til sertifikati, o'qishdagi akademik achievementlari alohida hisoblanib, unga qarab qabul qilishadi yoki bo'lmasa qabul qilish rad etishlari mumkin. Endi qiziquvchan, masalan, chet ellik talabalarga e'tibor beradigan, ular bilan do'stlashishga intiladigan yoshlarmi? Chunki ko'pincha masalan, amerikalik talabalar o'zi bilan o'zi ovora. Juda individualist-ku, bilasiz-ku, to'g'rimi? Darsdasi bilan gaplashishi mumkin, boshqa payt bemalol yana o'zini hayotida davom etaveradi. Yo'q, bu yerda boshda, ya'ni o'qish boshlanishida avgust-sentyabr oylarida asosan eventlar tashkil qilinib, jamoaviy faollik kuchaytirishga harakat qilinadi. O'zaro group working, o'zaro tanishuvlar, Washingtonga sayohat, eng haliga Amerikaning qadimiy joylariga sayohat. Bu menimcha yaxshi tashkil qilingan. Juda ham ko'p amerikalik mahalliy talabalar bilan yaxshi munosabatdamiz. Ba'zida futbol tashkillashtirib turamiz, sport musobaqalarida birga qatnashamiz. Menimcha hammasi hisobga olingan, atmosfera juda ham zo'r, do'stona. Endi sport haqida gapirdingiz, mana bu universitetning timsoli. Albatta. Nitini yo'lbarsi buni deyishadi yoki sheri deysizmi? Nitini yo'lbarsi. Yo'lbarsi, chunki yo'lbarsga o'xshaydi. Chunki endi baribir ingliz tilida Nitini lion deyiladi-yu, shunga o'ylayapman-da. Lekin bu yo'lbars aslida yo'qolib ketgan hozir. Mana shu tog'larda yashagan bir paytlar yo'q qilib yuborishgan va bu mana shu universitetning timsoli va jasorat timsoli, to'g'rimi? Albatta, bizning universitetimiz futbol musobaqalariga borganda ham shu Nitini lion nima? Kiyimlari kiyiladi, kepkalari hamma joyda. Har bir mashinalardan tortib futbolkangizgacha hammasida Nitini lion belgisini qo'yib futbol tomosha qilgani borishimiz mumkin. Pensilvaniya shtatida hikoyalarimiz hali ko'p, ular bilan to'liq holda saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda istagan paytingizda tanishingiz mumkin. Kelgusi dasturimizda ham davom ettiramiz. Biz bu yoshlar bilan, ya'ni o'zbekistonlik bitiruvchilar bilan o'tirib keng ko'lamli muloqotlar olib bordik. Unda biz asosan O'zbekistonni muhokama qildik, u yerdagi vaziyat, sharoit va imkoniyatlar, Amerikadagi vaziyat, sharoit va imkoniyatlar va har ikki davlatni bir-biriga bog'lab turgan omillar. Albatta ko'ring. Siz bilan hozir xayrlashaman. E'tiboringiz uchun tashakkur. Sizga va oilangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik va xushxabarlar tilab qolaman. Vashingtondan, Xitoylar mahallasidan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.